Hammaga assalomu alaykum. Agar avtomobilni sen derazamiga tez-tez kuyayotgan bo'lsa, boshqa yangi qo'yishdan oldin sen derazamiga kuyayotgan ikkita simdagi plus-minusni tekshirishimiz kerak bo'ladi. Oddiy kontrolga ulab qo'yamiz va MegiGuard 903 bu ochib yopamiz hozir. Mana ochishga 4 sekund plus-minus ushlab turibdi. Va mana yopishga ham xuddi shu holatda. Agar bunaqa 4 sekundlik bo'ladigan bo'lsa, center zamburmat o'chig juda qisqa vaqt ichida kuyib qoladi. Uni to'g'rilash uchun MegiGuard 903 da birinchi va ikkinchi knopkani 2 sekund bosib turamiz. Bir marta sirena chalgandan keyin 4-chi knopkani 3 marta bosamiz va kutamiz. 3 marta sirena chaladi. 3 marta sirena chalgandan keyin birinchi knopkani 1 marta bosamiz va 1 marta sirena chaladi. Shu bilan endi tekshirib ko'ramiz ochishi va yopishi. Mana 18 sekund plus minus kelyapti. Endi yangi center zamburug'i o'rnatsagan bo'ladi. Agar center zamburug'i kelyotgan plus minus o'zgarib qolgan bo'lsa, MegiGuard 903 da plus holatini nastrovkadan to'g'irlab qo'ysa bo'ladi. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.